بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Alloh subhanahu va taoloning asmol husno, go'zal ismlaridan Ar-Razzoq, rizqlarni ulashuvchi ismiga kelgan edik. Odam bolasi borki, birodarlar, tirishchiligi bor. Rizqini g'amini qiladi. Mana shu rizqini topib yeyishlikda insonlar o'zlaricha turli bir hiylalarni, turli bir sxemalarni, turli bir yo'llarni izlaydi. Rizq o'zi nima? U rizqini beradigan Razzoq qanday zot? Nima qilsak mana shu rizqimiz keng bo'ladi, barakotli bo'ladi, mo'l bo'ladi. Nima qilsak buni aksi bo'ladi. Hozirgi odamlarni deyarli hammasini birinchi g'ami tashvishi rizq topishlik bo'lib qolgan desak adashgan bo'lmaymiz. Lekin rizq nima edi? Odam bolasi onasini qornida 121 kunga to'lgan kuni farishta kelib to'rtta narsasini yozib qo'yardi peshanasiga. Rizqini, ajalini, amalini, baxtli baxtsiz bo'lish. Mana ikkita narsa. Rizq bilan ajal. Bunga insonda hech qanaqa aloqasi yo'q. Bu ko'paymaydi ham, ozaymaydi ham. Faqat barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi. Million ta odam sizning haqqingizga 1000 yil yashagin deb duo qildi. 1000 yil yashaysizmi? Yashamaysiz. Yashamaysiz. 2000 yil yashab turib yer ahli duo qildi. Yashamaysiz. Chunki sizga yozib qo'yilgan 70 yil, 80 yil bor, o'tmaydi. Faqat bu duolar shu rizqimizga barakot olib keladi yoki barakotni yo'q qiladi ayrim qilgan ishlarimiz. Keling, mana nima ish qilsak rizqimizga baraka keladi. Razzoq subhanahu va taolo bilan qanaqa muomala qilsak, biz xohlagandek rizq bo'ladi bizda. Astag'fir billah. Va man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mana shu oyatni tafsirini diqqat bilan shoshmasdan o'rganib chiqishimiz kerak. Masalan, nima deymiz? Mana rom yasashlikda texnologiyasi bor. Bunday qilsa bunday bo'ladi, bunday aniqda 45 gradus kelsang, lekin to'g'ri 90 bo'ladi ikki tanab kelib qo'ysang. Aniq shablon formulasi bor. Shu shablon formulani bir ustadan ko'rib o'rgangan shagird darrov usta bo'ladi. Agar shu qoidalardan, shu instrumentlarni ishlatishdan, mana shu materialda tabiatidan bexabar odam qoqilaveradi, so'qilaveradi, ehtimol umrini oxirigacha topadi u formulani, yo topmaydi. Hozirgi kunda odamlarni rizq topishlikda qilayotgan harakatlarni ham shunga o'xshatsa bo'ladi. Birodarlar, dinimizda hamma narsa aniq chizib qo'yilgan. Xuddi karrani singari aniq ham yo'q. Rizq topishlik masalasi ham shuning ichida. Kelinglar, dinimizda nima deyilgan? Razzoq subhanahu va taolo beradimi bizni rizqimizni? Modomiki shunday ekan, kelinglar qanday muomala qilish kerakligini o'rganib olaylik. Alloh taolo aytadi: "Kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur." Demak, bugungi mavzuimiz nima ekan? Razzoq subhanahu va taolo. Bugungi mavzuimiz, birodarlar, rizq mavzusi ekan. Gohida bir bandani oldida hamma eshiklar berkilib qoladi. Tijorat eshigi ham, hunar eshigi ham, hamma eshik qulf. Bosh qotib qoladi. Qayoqqa qo'lini cho'zmasin, qo'li yetmaydi. Qayoqqa boshini urmasin, eshik ochilmaydi. Shunda nima qilish kerak? Haromga qo'l urish kerakmi? Mana palonchi deydi. Mana narsani savdosiga kirishuvdi, zo'rib ketdi deydi. Nima qilish kerak shunda? Shunda inson lekin o'zi kallasidan kelib chiqib turib, agar dinidan bexabar bo'lsa, o'zichasi yechim istab ko'radi. Kemoni ham qilib ko'raychi? Bo'lmadi, bo'lmadi. Kemoni qilib ko'raychi? Bu ham bo'lmadi. Aniq turuvdi yo'l. Nima qilish kerak shunda?
Mana shunday holatda Allohdan taqvo qilish kerak birodarlar. Allohning manhajini mahkam tutishlik kerak. Shundan keyin eshiklarni ochilishini kutib turing. Chunki Robbimiz aytayapti, kim Allohdan taqvo qilsa, har qanday mushkuladan chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatadi va kutmagan joydan nimasini beradi? Rizqini. Demak, nima qilish kerak ekan? Taqvo qilish kerak ekan. Alloh taoloni bu mu'min bandalarga bergan va'dasini amalga oshmay qolishidan ko'ra dunyoni ostin ustun bo'lib ketishi osonroq. Qaytaraman. Alloh taoloni mu'min bandalarga bergan va'dasini ro'yobga chiqmay qolishidan ko'ra bu osmon yerni ostin ustun bo'lib ketishi yengilroq. Chunki kimning va'dasi bu? Innaka la tukhliful mi'ad. Albatta sen hech qachon va'dangni nima qilmaysan? Xilof qilmaysan. Demak, bu oyat birinchi navbatda birodarlar yoshlarga qaratilgan. Bo'ydoqlar, maktabni bitirdingiz, bir o'qishni bitirdingiz, o'shaqa etap bo'ladi. Kim shu etapda bo'lsa eshitib tursin. Ishingiz yurishmaydi. Shijoatingiz bor, g'ayratingiz bor, pul topishim kerak, ota-onamni, bola-chaqamni boqishim kerak degan g'amingiz bor, zo'r o'g'il bolasiz, u yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Bu yoqqa qurasiz bo'lmaydi. Hunar qilib ko'rasiz, boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi. Akalar shu etapdan o'tish kerak. Shu yerda o'tirgan yosh katta, ishini yo'lga qo'ygan, hayoti yo'lga tushib qolgan odamlarni qarasangiz, shular ham shu etapdan o'tgan. U kam u, tug'ilib otasining katta pulini ustida yashaganlar. Asosan odamlar shu yo'ldan bosib o'tadi. To'g'ri aytayapman kattalar. O'shiga etap bo'ladi-da hammada. Yosh yigit juft kerak, uylanishlik kerak, uy kerak, ish kerak. Hamma eshiklar yopilib ketdi, ochilmagandek bo'ladi. Shunda nima qilish kerak? Shunda birodar tushkunlikka tushma. Allohdan taqvo qil, sababini qil, Allohdan farajni yengillik kelishini kut. Sabr qil, aniq ishon, Robbini va'dasi haq. Shoshilma, shoshilma. O'sha hayotda o'rnini topib, ham yo'g'ini dunyo sohasida yo'lga qo'yib olgan akalarni qarasangiz, bir paytlar shular ham qiylangan. Bir paytlar ham shu jiddi sharoit og'ir bo'lgan. De eshitib tursangiz, tarixini aytib bersa hammasida bor shu etap. Endi o'sha narsalar ketib, Alloh taolo hamma yo'g'ini zo'r qilib qo'ygandan keyin esdan chiqarib qo'ygani shataqda. Agar o'sha qiylangan kunlaringizda birodarlar esdan chiqarmasanglar, har uylarga kirganingizda yuragingizda tahtagidan alhamdulillah degan narsa kelish kerak. Chunki yo'g'dida bo'ladi hech qaysi. Bu kimning va'dasi birodarlar? Hamma qudrat, hamma xohish, hamma iroda o'zini qo'lida bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo va'dasi. Ha, ehtimol sharoit og'irdir, yechim ko'rinmayotgandir, aqlingiz yetmayapti qayerdan yechim kelishligiga. Lekin bularda bari quruq gap. Alloh uchun qiyin narsani o'zi yo'q. Oramizda bu narsaga guvoh bo'lgan odamlar bor, birodarlar, so'ranglar, shunaqa ukalar bo'lsa, so'ranglar, qana bo'lgan, oson bo'lganmi, yo birdaniga shunaqa bo'lib qolganmisiz? Kim Allohdan taqvo qilsa, mushkulalardan chiqib ketadigan Alloh taolo yo'lni ko'rsatadi va uni kutmagan joydan rizqini beradi. Endi mana taqvo qilish. Kim ayol tanlashda Allohdan taqvo qilgan bo'lsa, Alloh azza va jalla turmushida bu odamni baxtsiz qilmaydi. Kim farzandlarining tarbiyasida Allohdan taqvo qilgan bo'lsa, farzandlari bu otaga oq bo'lmaydi. Alloh yo'l ko'rsatadi. Kim moli dunyo topishlikda Allohdan taqvo qilsa, Alloh bu bandani nima bo'lishdan saqlaydi? Muflis bo'lishdan saqlaydi. Biz tilda bankrot bo'lishlikdan. Chunki halol topgan, halol sarflagan, sadaqa zakotini bergan bu odam bankrot bo'lmaydi. Demak, Alloh taolodan taqvo qilar ekanmiz, hamma narsani o'rgatadi. Fattaqulloha va yuallimukumulloh. Taqvo qilinglar deydi Alloh taolo. Alloh o'zi o'rgatadi. Alloh o'zi o'rgatadi. Bu oyat haqida birodarlar soatlab gapirishimiz mumkin. Hamma ish Alloh taoloning qo'lida. Bandalar ko'p narsani o'rgangan hayoti davomida. Odam alayhissalomdan boshlab shu kungacha juda ko'p narsani o'rgangan. Lekin mana shu o'rgangan narsalarning ichidagi eng afzali tavhid. Alloh taoloni yakka ekanligini bilishlik. Eng zo'r o'rgangan narsamiz mana shu. Birodarlar, bilamizmi Robbimiz yagonaligini?
Demek Allah Teala juda ham katta ne'matini beribdi bizga. Allohning amrida mustaqim bo'lgan banda uni rizqi keng bo'ladi, mo'l bo'ladi. Bu qoida qiyomatgacha keladigan har bitta mu'minning ustidagi haq va'dadir. Sharoit qanaqa bo'lmasin, zamon qanaqa bo'lmasin, har qanaqa to'siq bo'lmasin, Alloh taolaning aytgani bo'ladi, birodarlar. Chunki bu ilohiy va'da. Va kutmagan joydan nima qiladi? Rizqini beradi. Demak, Alloh subhanahu va taolo bilan qilinadigan muomala mana shu qoidaga asosan bo'lsa, ishlarimiz hammasi yaxshi bo'ladi. Hadis Qudusi. Hadis Qudusi Alloh taoloning aytgan so'zlari. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ilhom suratida kelgan so'zlari. Agar Alloh taoloning so'zi Jabroil alayhissalom orqali jo'natgan bo'lsa, bu Qur'on oyati bo'ladi. Agar Alloh taolo o'zini mana shu so'zlarni payg'ambarimizga bir ilhom suratida yuborgan bo'lsa, Jabroil alayhissalom vositasiz. Bu hadisi Qudusi deyiladi. Alloh taolo aytadi: "Bandam, sen men uchun men xohlagandek bo'lgin. Men ham sen uchun sen xohlagandek bo'laman. Senga nima foydali ekanini menga gapirma. Sen ham xohlaysan, men ham xohlayman. Agar sen men xohlagan ishda menga taslim bo'lsang, sen istagan ishingda men senga kifoya qilaman. Men aytganda qabul deyapti. Qolgan ishini meni zimmamga yuklab qo'y deyapti. Tushunarlimi? Tavakkal qildik bo'lmadi-yu desa, sen Alloh xohlaganda qilib bo'lmading shu ishda. Tavakkaldan avval sababini ham qilish kerak edi. Ha ana. Sababni qilib turib tavakkal qildi, Alloh aytganda qilib bo'lding shunda. Endi shu Alloh nima qiladi shunda senga? Mushkilingni hal qilib beradi deb. Davomini o'qiymiz. Agar men xohlagan ishda menga taslim bo'lmasang, sen xohlayotgan ishda seni mashaqqatga solib qo'yaman. So'ngra faqatgina men istagan narsa bo'ladi. Go'zalligini qarang bu hadis Qudusida. Sen men aytgan ishda men xohlaganda qabul, sen xohlagan ishda men senga kifoya qilaman. Agar sen men xohlayotgan ishda men aytganda qabul bo'lmasang, sen xohlayotgan ishingda seni mashaqqatga tiqib qo'yaman. Keyin kim aytgani bo'ladi baribir? Men aytganim bo'ladi deyapti. Demak, Allohga itoat qilish, undan taqvo qilishga banda astoydil bel bog'lashlik kerak bo'ladi. Qo'lidan kelganicha sababini, mehnatini qilib qo'yadi, u yog'ini g'am qilmaydi. Alloh Razzoq kutmagan joydan rizqini beraman deb va'da bergan. Buni isboti hayotda birodarlar to'liq yotibdi. Birodarlar, mana shu variant bir musulmonga ishlab, ikkinchisiga ishlamay qolmaydi. Mana shu variant bir musulmonga ishlab, ikkinchisiga ishlamay qolmaydi. Qarangda, bu yerda olimga ishlaydi, omiga ishlamaydi. Arabga ishlaydi, ajamga ishlamaydi demayapti. Musulmonmi, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan hammasiga bir xil ishlaydi. Endi biri zo'r, biri xir bo'lyaptimi? Bilingki, bittasi Allohdan taqvo qilyapti. Endi agar taqvo qilmasa, ish tekis ketayotgan bo'lsa, bundan ehtiyot bo'lish kerak. Bitta ishni qiladigan ikkita usta. Ikkovi bir xil ishlaydi, birini topganida baraka bor, ikkinchisida baraka yo'q. Demak, mana u Allohdan taqvo qilyapti. Endi umuman Allohdan taqvo qilmasa ham ish tekis ketyapti yo desa, buni ati nima edi? Istidroj edi. Falamma nasu ma zukiru bihi. Allohni eslatmasi kelganida, ularga eslatma qilingan narsani unutganlaridan keyin hamma eshiklarni ochib tashladi. Shunday ko'tarib turib chopdi yerga deydi. Qaranglar-da, bir yil shunaqa gurkirab ketgan o'sha odam. Bir yilda moncha imorat solgan. Moncha mashina olgan. Vo dedik, qarasiz, 2 yildan keyin yo'q-da. Ikkita misol. Taqvo qilish, Allohni o'ziga suyanish, sababini qilish insonga nimalarni olib keladi? Kitni qornidagi Yunus alayhissalom. Yunus alayhissalomni Alloh azza va jalla buyurdi, kit yutuvordi. Dengizga tashlashdi qavm, kemadagilar. Shunda kit yutib tushib ketdi. 150 tonnalik kit. 50 tonna yoq, 50 tonna go'sh, 50 tonna suyak. Bu kit shunaqa kattaki, odam balasi tikka tursa og'ziga kirib, bemalol tikka turadi. Yutdi, suv tagiga kirib ketdi. Bu kit bir ovqat yeganda 4 tonna ovqat yer ekan, birodarlar. Uni rizqini yetkazar ekan Allohda qudratiga qoyil qolaylik. Unaqa kitdan nechta? Ha? Unaqa kitdan nechta? Siz bilan bizga o'xshagan odamlar nechta?
Şularda rızkını yetkizgen Allah, mumun bandası yalvarıp dua kısa, Allah Ta'ala peygamberimiz etkenler, elbette Allah Ta'ala hayali zat, bandası kolunu kötarıp yalvarsa, kuruk kaytargeni haya kaladı deydi. Fakat bu banda kolunu kötarırken de takva akıp koygen bulsun, Allah etkende yaşayıp koygen bulsun. Estağfirullah. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِ. Qorong'u zulmatlarda turib, hech iloh yo'q, magar o'zing bordirsan, ey pok parvardigor, dar haqiqat men o'z jonimga jabr qilguvchilardan bo'lib qoldim degan paytini eslang. Bas, biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am-g'usg'adan qutqardik. Bu qissa, birodarlar, hayotdagi qonun. Mana shu Qur'ondagi qissani Alloh taolo hayotda ishlaydigan qonunga aylantirdi. Bu qonun qaysi zamon bo'lmasin, qaysi yer bo'lmasin, qaysi sharoit bo'lmasin, albatta ishlaydi. O'zi kitni qorniga kirib ketishiga sabab nima edi? O'zini qilgan xatosi. Qavmini Yunus alayhissalom Allohning iznisiz tashab chiqib ketgan edi. O'zini qilgan xatosi tufayli shu mushkulaga kirdi. Endi mushkuladan chiqib ketishlikma bilan bo'ldi. Allohni o'ziga duo qilishlik bilan. Yunus alayhissalomning qissasi hayotda ishlaydigan qonun, birodarlar. Va kadalika nunjil mu'minin. Bas, mu'minlarga mana shunday najot beramiz. Mana shu yerda do'pini ma yerga qo'yib o'tirib o'ylanib ko'ringlar-da, birodarlar. Yunus alayhissalom balig'ni qonida. Nima yechim bor u kishi zotda? Masalan, bir problem bo'lib qolsa, darrov nima qilamiz? Bir problemga kirib qolsa, pul kerak bo'lib, mushk Alloh saqlasin. Nima qilamiz darrov? Kallamizga nima keladi? Kimga telefon qilsammikin? Telefon bor. Mashina bor, yugurib borasiz. Ona akaga uchrasiz, mana akaga uchrasiz. Xullas, variant bor-a? Kitni qordida turgan Yunus alayhissalomni nima varianti bor shu yerda aytinglar? Hech qanday varianti yo'q. Ya'ni 40 yil yotib boradi qondida. Nimaga hazm bo'lib ketmadi? Alloh taolo ilohiy ta'limni beryapti. Alloh halok qilishini xolaganida darro o'lar edi, lekin Alloh taolo halok qilishini xolamadi, ta'lim berishni xohladi. Yunus alayhissalomga va siz bilan bizga. Siz bilan biz ham qilayotgan shunday bir ishlarimiz bo'lishi mumkin. Davno yo'qib ketishimiz kerak o'sha ishni kasofatiga. Lekin Alloh taolo nima deydi? Agar odamlarda qilayotgan gunohlarini 10 ta jazosini bersak, yer yuzida biror narsani qoldirmagan bo'lar edik. Ey odam bolasi, 10 ta gunoh qilsang, bittasiga jazo beryapti senga Robbing. Qolganini nima qilyapti? Va ya afvon kathir. Nima ma asobakum min musiba oyati. Nima musibat yetsa, qo'ling tufayli yetadi. O'zing qilgansan shu ishga. Shu balodi o'zing chaqirib olding. Yana Alloh nima qilyapti? Ko'p gunohlarini kechirib turadi, deyapti. Yechim nima bo'ldi? Alloh tomonidan kelgan yechim bo'ldi. Yechim qanaqa bo'ldi? Baliq ab chiqib chiqarib oldi. Qornidan chiqarib tashladi. Kim aytgani bo'ldi? Alloh aytgani bo'ldi. Ikkinchi qissa. Sayyidimiz Musa alayhissalom va Fir'avn. Payg'ambarlar qissasida o'tganmiz, birodarlar. 600 mingga yaqin yahudiyni Misrdan Baytul Maqdis tarafga qarab olib chiqib ketyapti Musa alayhissalom tunda. Fir'avn ruxsat berdi. Tong yotgandan keyin qarasa, Bani Isroil chiqib ketdi. Kim bizning xizmatimizni qiladi? O'sha davrdagi eng qudratli qo'shinini yig'dida Bani Isroil orqasidan quvib bordi. Bani Isroilni avvali dengizga borganida bu karvonni avvali. Bu karvonni oxiridagilar Fir'avnning qo'shinini ko'rdi. Shunda inna la mudrakun qala ashabu Musa inna la mudrakun. Shunda Musoning hamrohlari aytishdi, albatta bizga endi yetib olishadi. Biz aniq tutildik, chunki boshqa yo'l qolmadi. Oldida dengiz, orqada qo'shin turibdi. Qola kalla inna ma'a robbi sayahdin. Aniq ishonch bilan Robbisiga suyanib turib, Musa alayhissalom aytdi, yo'q. Albatta Robbim men bilan, albatta menga yo'l ko'rsatadi. Aytinglar-chi, bularda nima yechimi bor edi oldida? Hiç qanaqa yechimi yo'q. O'sha zamondagi eng qudratli qo'shin orqasidan kelib turibdi. Qirib tashlashlik yoki qaytarib olib ketishlikka. Kim saqladi?
Alloh taolo aytdi, asoyini dengizga ur, qissani davomini bilasizlar. Ular o'tib ketdi Banu Isroil, Firavun sutayida qoldi. Yechimni kim berdi? Yechimni Alloh subhanahu taolo berdi. G'alabaga erishlikka imkoniyati nol ekanlar. Najot kelishligi hech qanday bir ishonch yo'q. Lekin nima bo'ldi? Yo'q, Robbim men bilan birga albatta yo'l ko'rsatadi dedi. Aytdik-ku oyat darsimizning boshida. Va man yattaqillaha yaj'allahu makhraja. Kim taqvo qilsa, Alloh nima qilib beradi? Albatta yechimni beradi. Rostgo'y bo'l, ishonchli bo'l, odamlarga yaxshilikni ravo ko'r, harom yo'l bilan rizq topishni o'ylama. Chunki Allohning huzuridagi narsaga ma'siyat bilan yetilmaydi. Allohning xayriyati, barakotiga inson gunoh bilan yeta olmaydi. O'sha harom tijorat bilan katta pul topgan, boyigan odamlar haromni tijoratiga kirishganligi uchun boyigani yo'q. Alloh uni rizqiga yozgani uchun boy edi. Agar halol narsani savdosi bilan shug'ullanganda ham boyir edi u. Bu biz iymonimiz. Chunki o'sha harom ishga kirishganligi uchun boy edi desiz, xuddi shu harom ishni qilayotgan boshqalari boyimayapti-ku. Agar halol ishni qilganligi uchun ish yurishmayapti desiz, xuddi shu halol ishni qilib turib ish yurishayotganlar ham bor-ku. Shuni tushunib olaylik. Shuni tushunib olaylik. Rizq Alloh taoloning qo'lida. Va man yattaqillaha yaj'allahu makhraja va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kim Allohdan qo'rqsa, u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi kutmagan joydan rizqlantirur. Kim Allohga tavakkul qilsa, bas Allohning o'zi unga yetarlidir. Alloh taoloning o'zi xohlagan ishi yetkazadi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh.